Bugun O'zbekiston Portugaliyani qo'yyag'isini chiqaradi. Komil! Kechir meni, hayotning nodon bolasi. Qadringni bilmadim, ey birinchi yor. E, sotak, yurmayaqqa, futbol ko'ramiz. Xotin, endi uzr, O'zbekiston o'ynaydi-da. Yerda kelib qo'y deymi deymanda. Oma monitorni zo'rini o'rnatibdi. Bugun futbolni qichig'i bo'ladi. Va rais bor ekan, men ham futbolni чётко o'ynayman, bitta ko'ring. Скорый chaqiringlar, kim ichirdi bunga? Futbolchi degan manaqa bo'ladi. Men mahallani komandasiga legioner olib keldim. Katta transfer qildim, qarab turish. Mana bu bolani qo'shni mahalladan 2400 so'mga sotib oldik. Hozir driblingini ko'rib chiqamiz. Pulga kuydik. Yuring, yuring, yuring sekin, ha. Ye! Nima bo'ldi bunga? Ha, rais bu Ronaldo muxlisi. Kecha Messi ikkita o'yinda 5 ta gol urgan ekan, mazasi qochib qoldi. E, bugun o'zbeklar Ronaldoni qamanda o'qiladi, komaga tushirib qo'yadi. E, rais bu yoshingizcha 69 da bo'lsa ham, chosharingiz qop-qora, чётко turadi, buni siri nimada? Ha, hayvon, 8000 galik 2 litrli shampunlardan ishlatmasdan, manaqa Heserve degan original shampunlardan ishlat, soch tanlamaydi. Sochni ildizini mustahkam qiladi, yallig'lantirmaydi. E, hidi ham qichiq, uzoq turadi. Nomi esingdan chiqmasin, magazinga borganda makillamagin. Heserve. Heserve. Ha. E, futbol vaqti ham bo'lib qoldi. Assalomu alaykum. Bugun 2026-yil 23-iyun, seshanba. Bugun O'zbekiston bilan Portugaliya o'ynaydi, Ronaldo. Ha, tufligim ko'rindimi? Ko'z tegmasin, mahallamizni blogeri zo'r ijod qilyapti. Подписка tashlab qo'yish. E, rais bu boshlandi. Ye, ye, Ronaldo qoch, husanib kelyapti. Bo'pti.